Assalomu alaykum, akalar. Damas mashinamiz yetdi, ko'rishlaring mumkin. Ichlari полный qora bo'ldi. Mana полик lari birga bir holatda tushgan. Чехол lari ham qora bo'lgan. Ko'rishlaring mumkin. Rollarini ham ko'ringlar turishini. Ancha скромный, богатый bo'lib turibdi, xudo xohlasa. Торпедка larni ham qora ettirib berganmiz. Juda bir богатый turibdi. Qora salon bo'ldi. O'rta полик larni qaranglar, birga bir holatda tushgan. Hech qanaqangi ishib qolmagan hech qayerda. Qo'lda tikilgan bular. Обшивка larni qo'yib berganmiz. Tomlari, стойка lari hamma qora bo'lgan. Полный шумка ishlari tugagan, xudo xohlasa. Торпедка larni дефлектор largacha almashtirib berganmiz. Ko'rishlaring mumkin.